Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videoda O'rta Osiyo hududida istiqomat qiluvchi Buxoro yahudiylari deb nomlanadigan yahudiy jamoalari haqida ma'lumot beramiz. Buxoro yahudiylari, O'rta Osiyo yahudiylari, O'rta Osiyoning turli shaharlarida qadimdan yashaydigan etnik guruh. Barcha shaharlarda yahudiylar g'uch bo'lib yashagan mahallalarda sinagogalar bo'lgan. O'zbekistonda Buxoro yahudiylari, asosan Buxoro, Samarqand, Qo'qon, Xatirchi, Shahrisabz, Andijon, Marg'ilon, Toshkent shaharlarida yashaydilar. Buxoro yahudiylari tili, yahudiy tojik tili. Turkiston hududida yahudiylarning qanday kelib qolganligi haqida turli taxmin va afsonalar bor. Bu taxminlar ichida tarixchilar tomonidan e'tirof qilinadiganiga ko'ra, Assuriyadagi qirg'inlar bois yahudiylarning bir qismi Iron orqali qochib o'tib, bugungi O'zbekiston hududlariga kelib joylashgan. Buxoro yahudiylari atamasi birinchi bo'lib 16-asrda paydo bo'lgani aytiladi. 13-asr boshiga kelib, Chingizxon qo'shinlari Movarounnahr shaharlarini birma-bir qo'lga kiritgach, yerli aholini shafqatsiz ravishda qirg'in qildilar. Qadimgi yahudiy jamoalari ham inqirozga uchradi. Saqlanib qolgan kam sonli yahudiylar Buxoro va uning atroflarida yashaganlar. Amir Timur va Timuriylar davrida Movarounnahr mintaqasiga Irondan ko'pgina yahudiy jamoalari ko'chirib keltirilgan. Ularning bir qismi Buxoroda yashagan. Timuriylar davrida O'rta Osiyodagi xristian jamoalari inqirozga uchragan bo'lsalarda, lekin yahudiy jamoalari saqlanib qoldi va o'zlarining diniy markazlardan ajralib va uzoqlashib qolganliklariga qaramay, ular mintaqada o'z mavqeylarini uzoq vaqt egallab turdilar. 18-asrning boshlarida O'rta Osiyoda yuz bergan siyosiy jarayonlar tufayli yahudiylar Iron, Afg'oniston, Xiva, Qo'qon va Buxoro jamoalariga bo'linib ketdi. 19-asrning ikkinchi yarmida Rossiya imperiyasi tomonidan O'rta Osiyoning bir qismi bosib olinishi yahudiylarning yana Turkiston va Buxoro jamoalariga bo'linib ketishiga olib keldi. O'rta Osiyo yahudiylari Buxoro amirligi hududlarida yashaganliklari tufayli Buxoro yahudiylari nomi bilan tanilgan bo'lsalarda, ularning asosiy qismi ko'proq Samarqandda yashagan. 18-asrda O'rta Osiyo yahudiylari ruhiy tushkunlik davrini boshdan kechirdilar. 1793-yili o'zi G'arbiy Afrikadan bo'lib, Falastinning Sifat shahrida yashovchi Yosef Mamun Mag'ribiy o'z shahri yahudiylari uchun moddiy yordam to'plash maqsadida Buxoroga keladi. U mahalliy yahudiylarning o'z dinlaridan uzoqlasha boshlaganliklarini ko'rib, shu yerda qolishga va millatdoshlariga diniy ta'lim berishga ahd qiladi. Yahudiylar doimo tinch, kam aholili joylarda yashashni afzal ko'rganlar. Ingliz missioneri Wolf Amir Nasrullohxon hukmronligi davrida Buxoroda 10 ming yahudiy yashaganligini ko'rsatib o'tgan. Aholini ro'yxatga olish ma'lumotlariga ko'ra, 1926-yilda O'zbekistonda 18172, 1989-yilda esa 28369, shu jumladan Buxoroda 4200 Buxoro yahudiylari yashagan. Millati yahudiy bo'lgan ispanlik sayohatchi Benjamin D. Tudel ma'lumotlariga ko'ra, Millati yahudiy bo'lgan ispaniyalik sayohatchi Benjamin D. Tudel ma'lumotlariga ko'ra, 1165-yilda Samarqandda 30 mingga yaqin yahudiy istiqomat qilgan. Keyinchalik ular Samarqandning Shohkash, Chorraga, Novadon, Qush Hovuz kabi guzarlarda yashab qolganlar. 1843-yilning bahorida mahalliy yahudiylarga Samarqandning sharqiy qismidan 2,5 gektar joyni 10 ming kumush tangaga sotish haqida shartnoma tuzildi. Bu shartnomani yahudiylardan 32 kishi imzoladi. Davlat uning haqiqiyligini 4 muhr bilan tasdiqladi. Shunday qilib, yahudiylar o'zlarining birinchi mahallalariga ega bo'ldilar. Ma'lumotlarga ko'ra, Buxoro yahudiylari Buxoro amirligida kamsitilgan. Ular jizya solig'iga tortilganlar. Choponlar ustidan arqon bog'lab yurishgan. Musulmon kishini ko'rganda, ularga ot yoki eshakdan tushib, yayov yurish majburiyati yuklangan.
1937-yildagi Stalincha qatag'on davrida mingga yaqin Buxoro yahudisi hibsga olingan. Sinagogalar, yahudiy maktablari, teatr, muzey va gazetalar yopilgan. Qatag'ondan omon qolgan Buxoro yahudiylari etikdo'zlik, surat olish, kinematografiya kabi sohalarning yetuk mutaxassislari sifatida tanildi. Shuningdek, ular savdo, musiqashunoslik, tilshunoslik, aktyorlik, hunarmandchilik bilan shug'ullanib, keyinchalik maishiy xizmat, pedagoglik sohalari, muhandis, vrachlik kasbini egallashgan. Buxoro yahudiylari orasidan fan va madaniyatning yirik arboblari yetishib chiqqan. O'zbekistonda yetishgan fan doktorlari: professor Ishoqov, Kalantarov, Pinxasov, Mallayev, kompozitorlar: Leviyev, Yudakov, rassomlar: Yelizarov, O'zbekiston xalq artistlari: Boboxonov, Davidova, Oqilov, Yoqubova, Muhabbat Shamayevalar shular jumlasidandir. 19-asrning 80-yillarida Buxoro yahudiylaridan 1,5 mingga yaqini, 20-asrning 20-30-yillari esa 4 mingga yaqini yahudiy tilida o'qish uchun Falastinga ko'chib ketgan. O'rta Osiyoda 1940-yilgacha yahudiylarning ivrit tilidagi maktablari, davriy va maxsus nashrlari mavjud bo'lgan. 1932-yilda Samarqandda yahudiylar teatri tashkil qilingan. Keyinchalik yahudiy tilida o'qitish va madaniy faoliyat yuritish to'xtatilgan. SSR parchalanib ketguniga qadar Buxoro yahudiylari asosan O'zbekiston hududida istiqomat qilganlar. O'tgan asrning 70-yillaridan boshlab O'zbekistondagi Buxoro yahudiylari Isroildagi tarixiy vatanlariga keta boshlashdi. O'tgan asrning 90-yillariga kelib bu jarayon ommaviy tus oldi. Qadim yahudiy mahallalari bo'shab qoldi. Buxoro yahudiylari o'zlari bilan birga tor va ruboblarini, oshpazlik va tujjorlik mahoratlarini Isroil va Amerikaga olib ketishdi. Birgina Nyu-Yorkning o'zida Buxoro yahudiylarining 2 teatri ishlab turibdi. Bu teatrlardan birida Buxoro amirining saroyidagi qo'shiqchisi Leviycha Boboxonovga bag'ishlangan spektakl qo'yilmoqda. Buxoro yahudiylarining Germaniyadagi bosh ravvini Yohanan Yoqubovning aytishicha, bugungi O'zbekiston rahbariyati Buxoro yahudiylariga alohida ehtirom bilan ajralib turadi. 1990-yilda Buxoroning Labi hovuzida oddiy oshpaz bo'lib ishlagan Boris Yusupov xotirasida O'zbekiston doimiy bayramdan iborat katta bir gulzor kabi qolgan. Otam Sharof Rashidovning xos oshpazi bo'lgan. Qora chaykada, ignida oq pidjak va boshiga oq shlyapa kiygan Sharof Rashidovning tabassumli siymosi esimda qolgan. Hamma yoq gulzor edi. Odamlarda bir-biriga mehr bor edi, deya eslashdi Boris Yusupov va uning xotini Zoya Yusupova. Yahudiylarning turmush tarzlari, urf-odatlari, qadimiy yahudiy, fors va mahalliy madaniyat an'analarining qorishmasidan iborat. Tarixning turli jarayonlarida bu uch madaniyatdan ba'zilarining ta'siri kuchayishi yoki aksincha susayishi kuzatilgan. Yahudiylikda ovqatlanishda qat'iy cheklovlar mavjud. Buxoro yahudiylari orasida islom dinini qabul qilganlar ham bo'lib, bundaylar chala deb yuritilgan. Islomni qabul qilgan yahudiylar musulmonlar orasida yashaganlar. Biroq ko'p hollarda ular o'zlarining eski urf-odatlarini yashirincha saqlab qolganlar. Buxoroda Ishoni Pir mavzida 100 Chor Karvonsaroy mavzida esa bir nechta mana shunday chala yahudiy oilalari yashagan. Ularning asosiy mashg'uloti hunarmandchilik, paxta savdosi bo'lgan. Jamoa oqsoqoli Kalontar deb atalib, u o'z qavmidan soliq va o'lponlar yig'gan. U jamoaning rasmiy vakili hisoblangan. 1991-yilda O'zbekiston mustaqillikka erishgandan so'ng barcha dinlarga, shu jumladan yahudiy diniga erkin e'tiqod qilish uchun barcha sharoitlar yaratib berilgan. Hozirda Toshkent, Buxoro va Samarqand shaharlarida Buxoro hamda Yevropa yahudiylarining milliy madaniy markazlari, shuningdek sinagogalari faoliyat ko'rsatib turibdi. Hozir respublikada jami 8 yahudiy jamoasi, shu jumladan Toshkent shahri, Buxoro, Samarqand va Farg'ona viloyatlarida faoliyat ko'rsatib kelmoqda.
Ulardan biri Yevropa yahudiylari yo'nalishiga, qolganlari sefardlarga mansub.